Assalomu alaykum, Maryam Mamat aka. Allo, va alaykum assalom. Kelin sizmi? Ha, men. Ha, xo'jayin tashqariga chiqib ketuvdi. Tushunmadim. Eringiz emasmi? Nimaga bu menga haligi sevaman, pevaman deb SMS jo'natibdi? Ha, ular hazilkashu, bilasizku ularni. Aytib qo'ying, menga unaqa boshqa yozmasin. Bu yer Yevropa emas. Xo'p, aytib qo'yaman. Hop. Menga qara. Onam yoshligimda mani doim qo'rqitardilar. Sani ajinaga berib yuboraman, ajinaga berib yuboraman deb. O'sha sani nazarda tutgan ekanlar-da. Dadasi, mani kechiring, sizni sevganimdan rashk qilamanda. Baribir menday chiroyli ayolni topolmaysan, boqolmaysan. Hey, kerak bo'lsa ikkita ayolni boqib olaman. Voy, adasi.